Ey bolalar, kecha мойка ga o'tgandim, mashinani yuvdirgani. Hayot ko'rib qoldim. Velosipedini olib borgan ekan, yuvdirgani. Ko'r. O'sha suvingdan quyib yubor. Manimcha, bu sani oshqozoninggacha yangilik bo'ladi-yu. Hayot o'tirish mana shunaqa bo'ladi. O'tgan safar uyingga chaqirding, yarmimiz kirdik, yarmimiz tashqarida turdik. Sochingni qara, o'sib ketganini. 3-4 so'm beraymi, oldirib olasanmi? Endi bilaman. Hozir sizlarni oranglarda man ortiqcha deyman. Balkim unaqa emasdir, lekin har safar mani ustimdan kulasizlar. To'g'ri, ozgina ishim orqaga tortib qolgan, lekin nima qilay, sizlarni ko'rgani kelaman, sizlardan boshqa hech kimim yo'q. Sahid, qurbim yetgan joyga chaqiraman-da, man ham ortiqcha chaqira olmayman. Va boradigan joyimiz o'sha 2 metr joy, to'g'rimi bolalar? Mani kechirasizlar.